Obunachilar, qalaysizlar, yaxshimisizlar? Sizlar bilan yana men Vizrus. Ko'pdan beri video olganim yo'q. Endi oldim mana, xullas. Boshidan salomlashib yuboring, meni obunachilarim eshitmay qoldi. O, salom, salom obunachilar, uni ham obunachisi, menikini ham. Xullas, yaxshimisizlar? Yo, what the fuck, bro, let's go la. Yo, menga qarang, salom beryapman. Anchadan beri ko'rmadinglar, nega chumakdi. Ha. Ketdik. E, to'xtang. Bir, ikki, uchga sakra. Va rostini, mol sotsang rostini aytib sotgin deydi. Ha. Ularni qanaqa olganimizni aytib qo'ying. Kreativda oldik конечно. Sizni survalga o'tkazib, men o'zim o'tmay qolibman. Iye, survalga o'ting unda tezroq. Ana shuning uchun ana o'zimni ham menga kelmay, sizga kelgan. Ana bo'ldi. Olg'a. Ketdik. Bir, ikki, uch. Kirdingizmi? 1 2 3. E, o'li. Ola bo'jiylar, men tushib ketaman hozir. O'tiring. O'tirdim. To'xtangda, nurini baland qilib olib. Meniki o'zi borida turibdi. Men, короче, Endermanni ko'rsam pastga qarab yuraveraman. Siz yo'l qurasiz. Men o'taman. O'tirib olib yurishimiz shartmi? 10 o'nga sakraymizmi keyin? Faqat bitta olmadi ekan, bir marta qilamiz xolos. O'zi sekin yutqazgan bo'lamiz bu nimada. Voy, bitta blokka tushamizmi? Voy da. Meni tashlab ketmang. Sizni tashlab ketyapman. Endermenlar. Pastga qarang. Pastga qaradim. Siz qayerdan? Sizni qayerdan ko'raman endi? Endi drakonni jonini ko'rdingizmi? Keldim siz Sizga hozir. qarayapti endermenlar. Tepaga qarab. Ha, onayni. Tepangizda blok bor. Bo'ldi, tepadan, tepadan. Sabr qilib turing endi. Keling. Chiqdim. Pastga qaramay qo'yavering. O, arqa mag'da ekan endi drakon. Suv olmabmiz. Men mana yo'q qilgani ketdim. O'g'il. Kalonni otyapman men. O'mayman. Men orqasidan chiqyapman-da, otib nima qilib qo'ymaydim meni. Aka tupuribdi-yu. Chiqdim. Nima deng? Voy! To'xtang, to'xtang. Yapma. Buvay nemga? O'may nimaga? Bloklarni olib keting, bloklar yo'q bizda. Ye xolay nemga. Voy dod, voy dod. Ha, men maytdagi nimani yo'q qila olmayapman. Voy dod. Haromi bu qanday yo'q? Totemim ishlab ketdi. I orqaga blok qo'yardi aytgancha. Oldimga qo'y. Tushunga. Kamon bilan yo'q. Kamon bilan qiling. Ana pishdi. Endi hon uni. Ma. Ana uniki ham pishdi. Men nimani yopib turaman. Men Ender Dragonni tush ichkariga tush. Voy haromi tush. Turyapti menga. Men uchtasini yo'q qildim jon oladigandan. Yana bittani yo'q qilay desam Ender Dragon qo'ndimi? Men chalg'itib turyapman. Ashuni otish kerak. Voy menga. Qo'ndi, qo'ndi. Nima bo'lyapti? O'tiryapti. Bu meni ham Endermenlar uryapti meni. Suv olmadik-da biz, sizga aytdim. Men oldim. Men ana nimasini o'ldira olmayapman hozir. Men qanday uryapti desam, turibdi aka. Meni ana unisini o'ldirganim kuchim yetmayapti. Yo'q, o'qim yetib olmayaptimi? Tegma. Ender drakon uchiradi. Ha. Nima? Rim qildim. Olinmagan ko'rmadingiz. Men tushyapman. Dagilarga yo'laga. Ana! Meni ham tupuribdi anavi toshli joyimga. Endermenlar bekor bo'ldi. Voy ey. Oldimda tupurdi. Meni oldimdan 800 ta endermen yuribdi. Qarasa yeymiz deyapti. Yerlar qochib ketdi. Kunga qarab qo'ydim. Bu qapasini ko'rmabman-da men, shuning uchun. Uy, menga tupurdimi hozir kimdir? Kimdir emas, kim? Voy, qafas menga-ku. Kamonni otish kerakmidi? Qafaslari ko'p ekan buni. Men sindiryapman qafasini bittasini. Nima menga qafasini qani qilish? Qani? Oting, qo'ndi. Yordam kerak. Juvayni emliyorum. Tamam. Otyapman, qanotlari qaytarib yuboryapti o'qlarimni. Ana, yana bittasini yo'q qildim. Yonmayapti, ta'sir qilmayapti bunga. Maka. Ana, yana bittasi o'ldi. Baqirmay harom. Uni ichib oldimizga. Qo'ling yo'q qiling, men uni chalg'ityapman. Ketyapman. Yo'q, harom menga basharamga tupurdi to'shni. Bo'ling, tatemiz ishlamaganmisiz? Yo'q, hali beri hech kim menga hujum qilgani yo'q. Meniki ishlatib ketdi haromi. Turam-ku. Basharamga sakradi o'zi. Men baribir yomon dream qilib yubordim. Keldi, basharam. O'lyapti. Nezrayt qilish bo'lganda. Haromi. O'lib qolmadimi? Harom, oldimga kelib turib menga qarab turibdi Enderman. Ana, yana bittasi pishdi. Uy, yaxshi tupurdi menga tegmadi. Tezroq qo'y. Jon to'ldiryapti, bo'ling. Bo'ling. Ha, buyini bola. Qo'nyapti, qo'ndi. Siz qo'nganda soling. Vatir qiling, vatir. Uchi tezda tushdimda o'tayam. Yo'q. Jinnilik bo'ldi, haqiqiy. Harom, anaqa ham yana boraman ekan. Uni ko'ziga qarab qo'yibman. Suv qo'yib yuboring, bo'ldi. Ano haromi ham keldi-da, drakon. Yer tagiga kirib keting. Suvni olib bo'lmayapti. Bo'ldi. Suvni oldim. Mana endi qo'ydim. Katta xolangiz bilan kelishinglar. 8 minut bo'lib ketdi endi. 9 minut. O'tib yana qo'yib yuboryapman. Nechtasi qoldi? Bilaman. Men baratanlarni ko'ziga qarab qo'yyapman, bilmasam. Bo'ling siz. Men o'ldiryapman uni. Men bekor chiqib yuribmanmikin? Mayda nechtasini yo'q qo'yardim jon oladigandan. Suv qo'ying, suv. Voy, meni o'chirib yubordi. Voy, onasini hepsini tatemim ishladi. Voy, meni nimadir uryapti. Yordam bering. Suvim qaqadi, yo'qolib qoldi. Olma ye, xarob, olma ye. Ye tez. Suvim yo'qolib qoldi. Ha, kimga uryapsan, Zayban? Maki, xorommi, maki, ma. Suvim yo'qolib qoldi. Mana, o sabr qilib turgan, ma. Keldi u. Ma, ishda bitta endi dragon, endirmang. Yana uryapti ittikilar. Bitta omillar. Ey, so'kmang. Bir ender жемчуг. Ha, bloklar olib ketingdan keyin qo'yganingizdan keyin. Yo'q, meni tushirib yubordi-da hozir. Bitta nimadir urib tushirib yubordi meni. Men dreamman. Men bilan hazillashma. Dream. Dream yo'q olaman. Suvim qaqadi, yo'q bo'lib qoldi. Menda endi nima bor? Haligi. Ko'rdingmi? Uryapman endi. Endermenlar tepaga qaralmaydimi? Ha. Bilmas ekanman. Endermenlardan saqlanish uchun tosh beraymi, tosh kerak? Toshim bor, yetyapti. Nechta? 40 nechtadir ham. Xullas, men tepasiga chiqib, alo, orqamga to'sib qo'yib, yo'q qilgani yetyapti-da. Yo'qolma! Yaxshiroq aslahalarim bor edi-ku, o'ldirardi san. Qo'lni qo'ydim. Voy! Davay, tug'iling tezda. O'lganimizdan keyin tirilamiz dedim-u. Iye. Men o'zim qolib ketaman. Meni videoyim tugadi bu obunachilar. Meniki tugamadi. Davay, endi siz menikida qatnashasiz. Siz obunachilaringiz qayerdan bilib o'tiribdi. Suvim bo'lganda o'lmasdim. Mashga chiqib olish kerak. Ichkariga tush, ichiga tush. Davay, tug'ilib kiring. Siz endi meni videoyimda qatnashasiz. O'zim dream ketdim. Ha, mo'nga tegmayapti o'qlarim. Mana endi tegdi. Xuloyniki, o'qim qaytarib yuboryapti. Qaytdan jon olyapti yana. Jon oladigani qolmadim desam aytibdi bor ekan. U ham yo'q bo'ldi. Menga yordam berasizmi? Bo'ldi, jon oladigani qolmadi. Voy. Galang. Ana endi nimani ishlatmoqchi edim, qayerga otishni bilmadim. Zo'rmikin? Bo'ldi, video tugadi. Ha, to'g'ri. O'chiring. Sog' bo'lasizlar hammanglar, biz ikkovimiz ham o'lib ketdik, jinniga o'xshab.